yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik ortidan kelib chiqadigan halokatlar sabab qancha odamlar jarohat olmoqda. Yana kimlarningdir bu dunyoni erta tark etishiga sabab bo'lmoqda. Andijonda sodir bo'lgan avtohalokat bu safar ichki ishlar xodimini, yo'l patrul inspektorini bevaqt olib ketdi. 28-yanvar kuni soat 16:00 chamasida Andijon shahar Amir Temur shoh ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 1-safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektor Sardor Sobirov Elyorbek Jakbarovichni xizmat o'tayotgan vaqtda Damas rusumli avtomashina urib yuborgan. Olgan tan jarohati natijasida Elyorbekning kasalxonaga yotqizilgan. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan Elyorbek shu kasalxonada vafot etdi. Ushbu xodimimiz xizmat olib borayotgan davrida yo'l chetida bo'lgan shu Damas avtomashina haydovchisimiz qatnov qismida harakatlanib kelyotib, quvib o'tish qoidasini qo'pol ravishda buzib, ya'ni oldida ketayotgan Spark rusumli avtomashinani o'ng tomonidan quvib o'tayotganda xodimni ko'rmasdan urib yuborgan. O'z xizmat vaqtida jon fido qilgan vatan himoyachisini safdoshlari, quroldoshlari harbiy hurmat bajo keltirib, so'nggi manzilga kuzatdi. Biz esa hammadan yo'llarda harakatlanganda tartib qoidalarga amal qilishlarini so'rab qolamiz.